Bishkek shahar ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xodimi Karima Amankulova qo'lga olingan o'zbekistonlik tilanchilar ro'yxatini o'qib berdi. Niyazova Gulbahor 1984 года рождения. Anxorova Shaxsa Nam 1965 года рождения. Namazov Ruzi Tosh 1961 года рождения. Namazova Gulshot 1984 года рождения. Va yana 15 o'zbekistonlik Bishkek shahar militsiyasi rasmiy vakilining aytishicha, Qirg'iziston poytaxtida o'tkazilgan maxsus reyd davomida ushlangan. Karima Amankulovaga ko'ra, ular "Они нарушили закон Кыргызской республики, статьи 29, часть 2 о внешней миграции". Qirg'iz Respublikasi tashqi migratsiya to'g'risidagi qonunining 29-chi moddasi 2-chi qismini hamda chet ellik fuqarolarning Qirg'iziston hududida mehnat faoliyatini amalga oshirishga oid nizomning 23-chi moddasi talablarini buzgan. Militsiya vakili qo'lga olingan 19 o'zbekistonlikning tilanchilik bilan shug'ullanganini aytdi. Попрошайничеством на территории Кыргызской республики. Bu O'zbekiston fuqarolarining Qirg'iziston hududida tilanchilik qilishi bilan bog'liq birinchi voqeami? Ozodlikning bu savoliga Bishkek shahar ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xodimi Karima Amankulova mana bunday javob berdi. Это не первый случай. До этого тоже были, да, случаи? Ну да, мы просто не писали там по одному, по два они там делали, а Bu birinchi voqea emas. Shu paytgacha bir kishining, ikki kishining qo'lga olingani qayd etilar edi. Bu yil endi shunchasi qo'lga tushdi-da, dedi Amankulova. Xabarlarga ko'ra, Bishkek shahar Svetlov tuman sudi 19 o'zbekistonlikni mamlakatdan chiqarib yuborish to'g'risida qaror qabul qilgan. 19 o'zbekistonlikning tilanchilik bilan shug'ullangani uchun Qirg'izistonda ushlanishi O'zbekistonning o'zida tilanchilarga qarshi kurash kampaniyasi davom etayotgan bir paytga to'g'ri keldi. O'zini Abdullajon deb tanishtirgan 50 yashar andijonlik tilanchi o'tgan hafta oxirida Ozodlikning erkin mikrofoni bilan bog'lanib, mana bunday degan edi. Bersabonlar, bera turmayna dedi. Boshqa rayonlarda ham shu gaplar hozir bo'lyapti ekan, asosan Hojobod rayonida, Jalaqudovda, Shahrixonda turgan bolalarga ham mana debdi. Melisalar. Demak, melisalar yaqindan beri sizlarni tilanchilik qilib turgan joylardan haydayapti. Shunaqami? Ha, bu yerda turmayna deyapti. Qayerda turishinglar kerak ekan? Yo, umuman mahallaning ichida yurishimiz kerak ekan ularni aytishi bo'yicha. Mahallaning ichida yurib qila olishimiz kerak ekan bu bozor territoriyasida yoki bo'lmasa mashina yo'llarida turish mumkin emas ekanmiz. Ularni aytishi bo'yicha. Degan edi andijonlik tilanchi. Uning aytishicha tilanchilarni jamoat joylaridan haydash O'zbekiston prezidenti 19-iyun kuni Jizzaxga qilgan safari davomida qilgan bayonotidan so'ng boshlangan. Prezident Karimov o'shanda Jizzaxda mahalliy fermerlarga gap o'qtirar ekan, qidirsang topolmaysan tilanchini hozir. Mana Xudoga shukr qilish kerak. Yo'q, Jizzaxda bormi kimdir qo'lini tortib yo so'rab o'tirganlar. E'tibor beringlar shunga, degan edi. Shunga